So'nggi yillarda prezidentimiz tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasini ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan yanada rivojlantirish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu yo'nalishdagi ishlarning uzviy davomi sifatida joriy yilning 2-oktyabr kuni prezidentimizning Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida hududning har bir shahar va tumanini rivojlantirish, aholi hayotini yaxshilashga qaratilgan vazifalar belgilab berilgan edi. Shu maqsadda 2020 yil 11 noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-2023 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur qaror bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha barcha sohalarning maqsadli ko'rsatkichlari belgilanib, amalga oshirilishi lozim bo'lgan loyihalar va chora-tadbirlar dasturlari tasdiqlandi. Shuningdek, qarorda Oliy Majlis Senatiga mas'ul vazirlik hamda idoralar rahbarlari bilan birgalikda dastur doirasida amalga oshirilayotgan ishlarning natijadorligini ta'minlash, yuzaga kelayotgan muammolarni joyida hal etish va aholi turmush sharoitlarini yaxshilash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi shahar hamda tumanlariga har oyda chiqish tizimini yaratish hamda sohaga oid muammolarni shahar va tumanlarning o'ziga xos xususiyatidan kelib chiqqan holda joyida hal etib borish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish masalalari topshirilgan edi. Shu maqsadda Amudaryo tumaniga biriktirilgan mas'ullar, Oliy Majlis Senati a'zosi Bahodir Tajiyev, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining qonuniylik, sud huquq va korrupsiyaga qarshi kurashish masalalari qo'mitasi raisi Zuhra Raimovalar 23 noyabr kuni tumanga tashrif buyurdi. Dastlab xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining doimiy komissiyalari raislari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuvda ta'kidlanganidek, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Kengashining qarori bilan parlament nazoratini amalga oshirishda prezident qarori mazmun-mohiyatini aholi orasida tushuntirish va targ'ib qilishda Senat a'zolariga Qoraqalpog'iston Respublikasining Jo'qorg'i Kengesi, xalq deputatlari mahalliy kengashlari deputatlari bilan uzviy hamkorlikni yo'lga qo'yish topshirilgan. Shu maqsadda hududlarga biriktirilgan senatorlarga har oyda bir marotaba mahalliy kengash deputatlari hamda Kengashning doimiy komissiyalar bilan birgalikda uchrashuvlar o'tkazib, prezident qaroridagi topshiriqlarni muhokama qilib borish topshirilgan. Senatning agrar, suv xo'jaligi masalalari va ekologiya qo'mitasi raisi Bahodir Tojiyev xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining doimiy komissiyalariga prezident qarorining mazmun-mohiyatini aholiga kengroq yetkazish uchun joylarda uchrashuvlar, tushuntirish, targ'ibot ishlarini kuchaytirish lozimligini ta'kidlab, bu bo'yicha tavsiyalar berdi. Shundan keyin 2020-2023 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarorida ko'rsatilgan topshiriqlar ijrosini nazorat qilish va bu borada amaliy ko'mak ko'rsatish bo'yicha tuzilgan shtabning yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda tuman hududidan saylangan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, tuman kengashi deputatlari, tuman hokimligi mas'ullari, muassasa, korxona va tashkilotlar rahbarlari ishtirok etdi. Yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev ochib, Qoraqalpog'iston Respublikasini 2020-2023 yillar davomida kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish maqsadida qabul qilingan prezident qarorining mazmun-mohiyati va ahamiyati haqida to'xtalib o'tdi. Senatning agrar, suv xo'jaligi masalalari va ekologiya qo'mitasi raisi Bahodir Tojiyev so'zga chiqib, prezidentimizning yuqoridagi qarori ijrosini samarali tashkil qilish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari tuman va shaharlarga, mahalliy kengashlar deputatlari okruglar kesimida mahallalarga mas'ul etib biriktirilganligini ta'kidlab o'tdi. Prezident qarori bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi shahar va tumanlarining o'sish nuqtalari belgilanib, tegishli hududlarda mazkur iqtisodiy faoliyat yo'nalishlari bo'yicha yangidan tashkil qilingan tadbirkorlik subyektlari 2024 yil 1 yanvarga qadar yer solig'i, mol-mulk solig'i, kichik korxonalar aylanmasidan olinadigan soliq, yakka tartibdagi tadbirkorlarning qat'iy miqdordagi daromad solig'ini to'lashdan ozod qilindi. Не бүгін Амудария районында Өзбекстан Республикасы президентінің 48-89 санлы қарарының орылануы бойынша жиналыс өткерілмекте. Бұл жерде Өзбекстан Республикасы Али Мажлисы Сената комитет басылығы Бахадыр Садылаевшымен біргелікте өткерілмекте. Бұнда текарға мақсет ұсы Амудария районында экономикалық, социалық рауажылану мәселелер көтеріліп атырды. Бұл районда ұсы жылы, яғни ноябрь-декабрь айларындағы жойбарлардың ісленуі нәтижесі, олардың орылануы нәтижесі.
ноябрь айында 19 жой бар көрсетілген басы, осы 19 жой бардың тикарынан 80% әзір уақытта іске түскен, ал 20% тек қана үскенелеу мәселелерімен іркіліп тұрғанлығы белгілі болды. Сонымен біргелікте бүгінгі жиналыста тикарға мақсатымыз сол халық депутатлары, яғни жергілікті кеңестің депутатларымен біргелікте әсілесу, ам осы сенат комитет басылығы Бахадыр Садылайшпен біргелікте Амдаре районында бұл істердің әмелге асырында штаб түзілді. Қарбір жергілікті кеңестің депутаты өзінің округындағы жойбарлардан жақыннан хабардар болу, сондай-ақ сол жойбарлардың уақытына орлануы бойынша депутатлық қадағалауды әмелге асырылу, егер де не үшін әмелге асырылмай отырған болса, демек бұл бойынша депутатлық сұраумен шығу құқылары кеңінен түсіндірілді. Сонымен біргелікте осы ноябрь айындағы 19 жойбар, декабрь айындағы 16 жойбарды өз уақытында орынлауды әлбетте депутатлар белсене қатынасуы керек. Сондай-ақ бұл жерде тикарға мәселелер көрсетілді, және де халыққа осы жойбарлар ақында кеңінен жеткізу, үгіт-насихат алып бару жұмыслары. Себебі бұл арқалы сол районның әрбір аймақтың халқы жұмыспенен тәмелленеді. Сонымен біргелікте бұл жерде көп мәселелер көтерілді. Бұл жерде сол сенатпен біргелікте, Низамшылық палатасымен біргелікте, жоғары кеңес, халық депутатлар кеңесі тығыз біргелікте істеу керек. Міне біргелікте істелген жағдайда ғана біз алдымызға қойған мақсатқа жетеміз. Ам жергілікті кеңес депутатларына сондай тапсырма берілді. Әр айда бұл мәселелер үйреніп шығылып, сол район қала кеңесшілерінде додалау мәселелері. Депутатларға сол қарардан келіп шыққан алды сондай мәселелерді қойды. Егер де көрсетілген жойбарлар уақытында орыланбаса, тиісті лауазымды шахсыларға шара қолдау мәселесі бойынша да ұсыныс беру керекілігі. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл әрбір депутаттың өзінің аймағындағы көрсетілген жойбарлардың уақытында орынлануында үлкен үлес қосады. Президент қарары білін тастықленген 2020-2022 елерді Қарақалпақстан Республикасыда амалге ашырладыген инвестиция лайхаларының манзілі ройхатыге Қарақалпақстан Республикасы бойынша 1359-ті Амудария отуманы бойынша 77-ті лайхалар кіртілген болып, оларыны амалге ашырышының анық мұддатлары, лайхаларыны малиялаштырыш манбалары анық белгілеп қойылген. Yig'ilishda tijorat banklari mazkur loyihalarni o'z vaqtida moliyalashtirish vakolatli organlar rahbarlariga loyihalarni tegishli infratuzilma bilan ta'minlashda, deputatlarga esa bu borada yuzaga keladigan muammolarni hal qilishda amaliy yordam berish vazifalari topshirildi. Aytish kerakki, hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, aholining turmush sharoitlarini yaxshilashda fuqarolar bilan sayyor muloqotlar olib borish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu maqsadda Senatning agrar, suv xo'jaligi masalalari va ekologiya qo'mitasi raisi Bahodir Tojiyev hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining qonuniylik, sud huquq va korrupsiyaga qarshi kurashish masalalari qo'mitasi raisi Zuhra Raimovalar bir necha kun davomida tumanda bo'lib, tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev rahbarligida joylarga chiqib, hududlarda aholini tashvishga solayotgan muammolarni o'rganadilar. Tumanimizning Kuyuk Ko'pir ovuli hududida joylashgan 5-sonli qishloq oilaviy poliklinikasi xodimlari mazkur hudud aholisi salomatligini muhofaza etish, ayniqsa ona va bolaning reproduktiv sog'lig'ini ta'minlash, har bir oilaga kirib borib, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish bo'yicha tez-tez jonli muloqotlar, ayollar, keksalar va yoshlar salomatligi yuzasidan salomatlik mavzusida suhbatlar tashkil etib, muntazam ravishda aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazish tadbirlarini amalga oshirishadi. Bu borada 2020 yilning 10-noyabr sanasida qabul qilingan aholining sog'lom ovqatlanishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi va 12-noyabrdagi tibbiy profilaktika ishlari samaradorligini yanada oshirish orqali jamoat salomatligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarorlari hamda farmonlari dasturul amal bo'lib xizmat qilmoqda. Ayniqsa pandemiya sharoitida aholining salomatligini qat'iy nazorat qilish, tibbiy ko'rikdan o'tkazish ishlariga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Joriy yilning 16-noyabr sanasida oilaviy poliklinika shifokorlari tomonidan kengaytirilgan tartibda hudud aholisi tibbiy ko'rikdan o'tkazildi.
кардиолог, ички кесалликлер, онкологик кесалликлер, джаррох, окулист, травматолог, эндокринолог, педиатр, лор, невропатолог, акушер-гинеколог ва уролог шифокорлар иштирокида ўтказилган тиббий кўрик жараёнида кесаллиги аниқланган беморларга зарур тавсиялар ҳамда амбулатор ва статсионар шароитларда даволанишлари учун зарур маслаҳатлар берилди. Tibbiy ko'rikdan o'tgan jami 318 nafar kishidan 246 nafarida turli toifadagi kasallik holatlari aniqlandi. Shundan 57 nafarida birlamchi kasalliklar aniqlanib, ularga zarur tavsiyalar berildi. Shifokorlar ko'magi bilan shu paytgacha 235 nafar kishi sog'lomlashtirildi. 217 nafar bemor ambulator, 12 nafari esa statsionar sharoitlarda o'z salomatliklarini tikladilar. Shunisi e'tiborga molikki, tibbiy ko'rikning aniq rejaviy jadval asosida o'tkazilishi hamda aholining to'liq qamrab olinishi tufayli hududda aholi orasida xavfli o'sma hamda yuqumli kasalliklar bilan kasallanish holatlari kuzatilmadi. 38 nafar bemorga tuman markaziy shifoxonasiga, 8 nafar bemorga esa boshqa davolash muassasalarida davolanishlar uchun yo'llanmalar berildi. Tibbiy ko'rik davomida aholiga qish mavsumida o'z salomatliklarini muhofaza qilish zarurligi, bilib-bilmay turli xil yo'llar bilan tashviqot qilinayotgan dori-darmon vositalaridan foydalanmaslik, o'zlarini noxush sezishganida albatta shifokorga murojaat qilishlari zarurligi tushuntirildi. Chunki televideniye va ijtimoiy tarmoqlar orqali zo'r berib tashviqot qilinayotgan ba'zi dori vositalari ko'pchilik holatlarda o'zining aks ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Shu bois har qanday holatda ham albatta shifokor ko'rigidan o'tish inson salomatligini muhofaza etishning eng maqbul yo'li ekanligi tibbiy ko'rik davomida har bir fuqaroga atroflicha tushuntirildi. 5-chi sonli qishloq oilaviy poliklinikasi shifokorlari aholi salomatligini saqlash, ularni sog'lomlashtirish hamda tibbiy madaniyatini oshirishda tibbiy ko'rikdan tashqari salomatlik saboqlari, sog'lom yashash uchun sog'lom ovqatlanish sari, salomatlik tuman boylik, tongni jismoniy mashqlar bilan qarshi olamiz mavzularidagi tibbiy suhbatlar, profilaktik tadbirlar o'tkazishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni paytda qishloq oilaviy poliklinikasi shifokorlari aholi o'rtasida sog'lom ovqatlanish borasida tibbiy suhbatlar tashkil etishni boshlab yuborishdi. Umumiy amaliyot shifokorlari va patronaj hamshiralari har bir xonadonga kirib borib, profilaktik tadbirlarning uzviyligini ta'minlashmoqda. 5-chi qishloq oilaviy poliklinikasi Kiko'pir hududida joylashgan. 5-chi qishloq oilaviy poliklinikamiz asosan Kiko'pir ovul fuqarolar yig'ini, O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini, Qizilchal mahalla fuqarolar yig'iniga birlamchi tibbiy sanitariya xizmatini qiladi. Jami aholimiz 14500 ta aholiga xizmat qiladi. Aholi tarkibiga ko'ra 1 yoshgacha bo'lgan aholimiz 254 tani tashkil qiladi. Shundan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar 1608 tani tashkil qiladi. 14 yoshgacha bo'lgan bolalarimiz 1253 ta, 15-17 yoshdagi o'smirlarimiz 636 tani tashkil qiladi. Jami 9 yoshdagi ayollarimiz 3253 tani tashkil qiladi. Qishloq oilaviy poliklinikamizda jami 30 ta tibbiy xodim xizmat qiladi. Shulardan 6 ta oilaviy shifokor, bittasi xirurg shifokor, akusher-ginekolog hamda stomatolog shifokorlar aholiga birlamchi tibbiy sanitariya xizmati qiladi. Jami o'rta tibbiy xodimlarimizni 22 tani tashkil qiladi. Shulardan 14 tasi patronaj hamshiralarni tashkil qiladi. Mana bugun tuman tibbiyot birlashmamizdan Tardaryoda mutaxassislar bizning aholimizni dispanser nazoratida turgan bemorlarimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazish maqsadida tibbiy brigada bilan kelib aholimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazdi va ularga o'zlarining tavsiyalarini berib birlamchi kasalliklar hamda tibbiy nazoratda turgan bemorlar o'zlarining yordamini ko'rsatdi. Shulardan terapevt shifokori, pediatr shifokori, nevropatolog, okulist, kardiolog, endokrinolog, ginekolog, travmatolog. Bundan aholimiz juda mamnun. O'ylaymanki, bizning mana shunday tadbirlarimiz doirasida aholimizga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirishga yordam beradi. Aholimiz bundan juda mamnun. O'ylayman biz ham shu yanada bunday tadbirlarni ko'plab o'tkazib, aholiga tibbiy xizmatni, birlamchi tibbiy xizmatni sifatini oshirish maqsadida xizmat qilamiz.